Sizlar hozir Xalq bankining valyutada krediti bor, tezkordan xorijiy valyutada kredit beramiz. Bu yuridik shaxs va yuridik shaxs maqomiga ega bo'lgan tadbirkorlik subyektlarga beriladi. Bu salbiy kreditlarga ega bo'lmasligi kerak. Bunda kredit summasi garov qiymatining kelish summasining 70%gacha beriladi, lekin maksimum 250 ming AQSh dollarigacha beriladi. Yakka tadbirkorlar uchun 30 ming AQSh dollarigacha beramiz bu kreditni. Bunda tashabbuskorning bo'lishi talab etilmaydi. Kredit muddati 36 oyga beriladi. 6 oylik imtiyoz davri bilan beramiz. Yillik kredit foizlari xorijiy valyutada AQSh dollarida 12% dan beramiz buni. Yevroda bersak 11% dan beramiz. Bu bankning o'z mablag' hisobidan beriladi. Kredit valyutasi AQSh dollarida, yevroda beramiz buni. Bunda ajratish shakli mijozning Xalq bankidagi hisob varaqlarini pul o'tkazish yo'li bilan ajratamiz buni. Konvertatsiya etib valyutada ajratsak, расчетный счетlarga tashab beramiz ham kreditni. Keyin расчетный счетdan xohlagan yerlaringizda ishlataverasizlar. Buning garov ta'minoti ko'chmas mulk qo'shilamiz mumkin, noturar bino. Keyin ishlab chiqarilgandan 5 yildan oshmagan ko'char